Zarnigor, iltimos, telefoningni ol. Nima qilyapsan o'zi? Zarnigor, sen nima qilyapsan? Sen mening oilamni yo'q qilding. Otamni sening oilang o'ldirdi. Men bilmagan edim, Zarnigor. Zarnigor, yo'q! Bas, hammangiz tinchlan. Singlim. Singlim, iltimos. Haqiqat. Uzoq vaqtdan beri yashirinib yotgan haqiqat. Qanday haqiqat? Bu sen uchun xavfli bo'lishi mumkin. Opa, men charchadim. Hammasi tug'asinmi endi? Yo'q, singlim, hali tugamadi, lekin bu safar men hal qilaman.